Амин. Розубай барахатай. Балахчты мана сырмах мафаяда яшайман. 766-нчы ханаданда тураман. 2020-нчы ел шу дарт белән арыдым. Дәваланышлар булды. Шуна аяллар дәфтәргә mahalla komitetlarimiz orqali yordam bilan ayollar daftariga kiritdi. Oilaviy poliklinikalarimiz tomonidan bepul dori darmonlar berilyapti. Holimdan xabar olishyapti. Mahalla komitetlarimiz, ishchi guruhimiz. Hammaga rahmat oilaviy poliklinikamizga. Muhtaram prezidentimiz tomonidan berilayotgan yordamlardan minnatdorman prezidentimizga. Uzoq umr tilayman. Uzoq kasallarni holidan xabar olib, yordam berayotganligi uchun ikki dunyo saodatini tilayman.